Salam ortaqlar, bugun sizlar bilan juda mazali non kabob retsepti bilan bo'lishaman. Birinchi iliq suvga tuz solib, tuzini o'zingizning xohishligiga ko'ra solasizlar, aralashtirib o'ramiz. 10 drojda shakar solib va ozgina aralashtirib o'rasizlar va yog' solib, o'rta yumshoqlikda xamir qoraveramiz va ustini yopib 1 soatga tindirishga olib qo'yamiz. 1 soatdan keyin mana ko'rib turganingizdek, dam olgan xamirlarimizni to'rga bo'lib olamiz va shunaqa dumaloq shakl berib olib, yana ustini yopib qo'yamiz. 10 minut tindiramiz. 10 minutdan keyin tuxum surtib, xolasizlar konjut, sedana yoki qovoq urug'idan qo'ysangiz bo'ladi ustiga. O'zlarining xohishiga ko'ra va qizib turganda xopkada 190 gradusda 30-35 daqiqada pishib chiqadi. Orada kebabni tayyorlab olamiz. Qizib turgan yog'imizda mol go'shtimizni ozgina qovurib olamiz. Keyin piyoz solamiz. Piyozlar o'lgandan keyin ziravorlar sosiylar bo'ladi. Murch, tuz, zira, sovurasizlar xohlagan ziravoringizdan kashnich sovursangiz ham bo'ladi. Yaxshilab qovurib bo'lganimizdan keyin 200 gram suv soldim. Lavr bargi solib 45 minutga pastroq olovda dimlab qo'ydim va 45 minutdan keyin ochamiz. Tomat sokidan solib yana 10 minut dimlab qo'ydim. Xolasizlar ustini yopdim, bilasizlar ham bo'ladi. Yumshoqqina nonlarimizni ichiga tomat sokidan soldim va pishgan go'shtlarimizni piyoz solib mana ko'rinishlari juda ham mazali bo'ladi. Hammaga yoqimli ishtaha.